kechamizni badiiy markaziga ajoyib xushovoz xonanda, yosh iste'dod egasi o'zining mohirona ijro etgan qo'shiqlari orqali ko'plab muxlislar qalbidan joy olib kelayotgan ajoyib xushovoz xonanda, serqirra ijodkor, xususan ilm fan fidokori, ko'krak nishoni sohibi Javohir Mirzo Ergashevni davramizga taklif qilamiz. Chiroyli qo'shiqlarni kelayotganlarga va barcha aziz mehmonlarga taqdim etishadi. Marhamat. Aytganlarimni qilsang, qo'limda ko'tarib yuraman har dam. Bilib qo'y, qo'limda dedim xolos. Boshimda turar onam. Erkam dedim, erkamsan, bunga gumon yo'q zarra. Kel, mening erkam bo'lib, erkam onamga qara. Shu bugundan boshlab bizning xonadonda ochilgan yo'lni olasan, bu yog'ini sekin asta ne'matlardan ko'rib o'rgan olasan. Har uyda kelinlarning baxti oilayin to'lsin. Ilohim qaynona bilan kelinni zuvalasini bir joydan to'ylar yana bir bor muborak bo'lsin.